Yo, hammaga salom do'stlar, men sizlar bilan Azve Gamer. Bugun biz o'sha har doimgidagi Roblox o'sha trendda bo'lib ketgan, bu trendda bo'lib ketgan bor-u, mana bu yerdan chiqadida, sakraydi. Mana shu yerda chiqishga borku 6 soatlab, 5 soatlab vaqtim kettirib yuribman. Shunchaki YouTube'ga kirdimda, mana shuni ismini yozdimda Robloxda. Xullas, sizlar nimaga kecha video chiqarmadi deysizlar deb o'ylashinglar mumkin. Buni ham o'ziga yarasha sabablari bor. Ish ham ko'payib ketgandi. O'shaning uchun kecha video chiqara olmadim. Shuning uchun hozir video chiqaryapman. Sizlar buni ham o'ynagan bo'lsanglar kerak. Men kallam ishlatmasdan shunchaki mana bu yerdan chiqib yuribman. Million soatlab vaqtim ketib, shunchaki oddiygina qilib bolalar. Millatlanayotganim yo'q. Shunchaki oddiygina qilib mana bu yerdan chiqsa bo'lar ekan mana. Mana bu yerda kelamizda, bu yerga o'tib ketmaymiz. Mana bu yerda qizil chiziq turadi-da, o'shani bosamiz. Bo'ldi, mana shu yerda paydo bo'lamiz va mana bu yerga sakraymiz. Man bechora bo'lsa 6 soat yoki 5 soat vaqtni shunga sarflab yuribman mana bu yerdan chiqishga. Qo'limni og'ritib, albatta. Man jinni. Mana shu yerga kelibgina nima edi, tugmachani bosib yuborib ustimdan bo'ldi, mana bu yerda paydo bo'lib kelsa bo'lar ekan. Man 6 soatlab vaqtim ketib yuribdi. Xullas, mana ko'rsataman. Tu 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 tu. Jasorati. Oh. Hey. Alila lila la lila lila. Ay, o'chira olding. Yetach. Lekin mana shu lardan parkurlarda chiqishga 3 soat vaqtim ketirib yuribman. Shunchakigina tugmani bossa kifoya ekan. Sizlar ham sinab ko'ringlar. Sinab ko'rmasanglar bo'lmaydi. Donat qilgan. Ammo bizaga necha. Mana bu yerga kelasizlar-da, kelib turib bosasizlar ustimdan, и всё, paydo bo'lasiz. Yana kelib turib mehmongarchilikda o'tirmanglar. Uyasi quvorishi mumkin. Hazillashdim, uyasi yo'q. Du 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 du. Risolatda qo'shiq aytishni ham bilamanmi, bilmayman. Rangi ro'y o'zgaratganda odamni rangi ro'yiga o'xshab. Jasoratda. Jasoratda. Du du du. Nima bo'ldi? Jasoratda. Jasoratda. Du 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 dun dun. Bu yerda sakraydigan narsa yo'q, lekin sakrab ketdi qaytadan. Ha, nimalarni bosyapman man? Voy. Mana bunaqa qilib valxop qilsa bo'ladi ekan, lekin men hali valxop qilishni umuman bilmayman. Hali o'rganmaganman. Sizlar bilasizlarmi, bilmaysizlarmi, bilmayman. Valxopni ko'pchilik bilmaydi. Ya'ni men bilaman. Mana bunaqa qilib sakrab ketaveradi-ku. Qanaqa qilishni ham bilmayman. Mana bu yerga keladi-da, mana shunaqa sakrab ketaveradi. Valxop degan mana bu yerga keladi-da, mana bunaqa qilib sakrab ketaveradi. Mana shunaqa qilib. Endi boshidan boshlaymiz. Nima qilib yuribdi bratimiz? Gameplay pause deb turadi ekan. Hushtak chalishni ham bilmayman. Mana. Ana. Ana. Risolatda. Xo'sh. Sizlar ham kirib o'ynashinglarni tavsiya beraman. Albatta, mana shu yerdan 6 soat vaqtinglarni ketirib yurmanglar. Menga o'xshab kelasizlarda, tippa kirganinglardan keyin mana ko'rsataman. Mana yerga kelasizlarda, mana bunaqa qilib yurib o'tib ketaverasizlar. Mana qizil narsa turadi, ustidan bosasizlar, kelasizlarda, sakraysizlar, или bo'ldi, и всё. Go'zallikni ko'rib o'tirasiz. Boshqa hech nima yo'q. Balkim ichinglar bir nimalar deb tashlayapman. Balkilar zerikib ketsanglar, mana shu yerdan chiqinglar. Mana shu parkurdan. Menga o'xshab erinmasanglar. Albatta. 6 soat vaqt. Bolalar, lekin albatta like bosib qo'yish kerak. Shuncha mehnat axir. Bekor ketadimi? Bekor ketadimi shuncha? Nima deydi? Mayli nechun? Bola, mana nomini ham ko'rsataman hozir. Robloxdan nomini qilib chiqib olay. Mana nomi mana shunaqa. Nom mana unaqa. Kelasizlarda, agar a good tower for Sayonara deb yozasizlar. A good tower for Sayonara. Mana shunaqa qilib yozasizlarda, o'zi chiqib keladi Sayonara 2 hozir. Sayonara 2 deb yozasizlar, o'zi chiqib keladi. Mana birinchi bo'lib o'shani bosasizlarda, kirganinglardan keyin hozir kirsin. Mana kirganinglardan keyin start boshidan turasizlarda, mana bu startda turasizlarda, mana bu yerdan chiqib yurmanglar sakrab. Mana bu yerga kelasizlar. Kelganinglardan keyin mana shu yerga kelib turib o'tib ketaverasizlar. Keyin mana bu yerda qizil chiziq bo'ladi. O'shani bosasizlarda, yugurib kelasizlarda, bo'ldi, и всё, sakraysizlar. Go'zallikni ko'rib o'tirasizlar. Boshqa hech nima qiladigan ish yo'q. Agarda zerikib ketsanglar, 6 soat vaqtinglarni sarflab o'shanda chiqasizlar. Erinmay. Lekin 6 soat bolalar, 6 soat mana shunda o'tirdim lekin. Umuman qo'lim dam olgani ham yo'q. Erinmadim вообще. Kontent, bitta kontent uchun, bitta shorts uchun. Shuni qadrlab bitta like ham, obuna ham bosmaysizlar. Lekin bu uyat. Uyat. Hech bo'lmasa 5-10 ta ham like yig'ilmaydi. Lekin bu uyat bolalar. Mana bu yerdan kelasizlarda, agar mana bu qayer ekanini bilmayman, mana bu yerga kelasizlarda, nomuchi 76 75 soniya injinirsin. Mana shu tugagandan keyin mana bu yerga kelasizlarda, mana shuni bosib qo'yasizlar, mana shu yerda turasizlarda, bir narsa havo shari uchib ketadi, tepaga kesiladi, tushib yuboradi. И всё bo'ldi, boshqa qiladigan ishinglar yo'q. Agar erinmasanglar, mana bu yerga kelib menga o'xshab 6 soat vaqtinglarni sarflab chiqib yurasizlar. Mana bunaqa qilib chiqib yurasizlar 6 soat vaqtinglarni ketirib. Endi tepasiga kelaman deganda tushib ketasizlar. Menda ham o'shanaqa bo'lgan. Xullas bolalar, video shu joyida to'xtaydi. Nima deyishni, tilim qayerga ketib qolyapti. Xullas, prikol ham video qilaman. Albatta prikol video qilishga harakat qilaman. Buning uchun sizlar bitta like, bitta obuna, keyin bitta komment qoldirasizlar и всё. Sizlardan 3tami 4tami shart. Bo'ldi, shu joyda video to'xtaydi. Всем пока, xayr, do'stlar. Obuna bo'l!